Ассаламу алейкум, азиз юртташлар, ЕТВ-да худуд, яңгеліклер информацион дастуры студияда Жібек Тоқтарова. Коронавирус кесәлігінің алдын алыш ва шәхси гигиена қайдаларге рая қылыш барасыда Беруний туманда хам бірқатар тізімлі ішлер әмәлге ашырылмақта. Батафсіл ілк лавхамызды. Davlatimiz tomonidan pandemiyaga aylangan koronavirus kasalligi tarqalishining oldini olishga qanchalik ko'p harakat qilinmasin, qanchalik ko'p mablag' sarflanmasin, baribir yurtdoshlarimizning bu xavfga oqilona munosabatda bo'lishi, zarurat bo'lmaganda jamoat joylariga borishdan tiyilib uyda bo'lishi va sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilishi kutilgan natijaga erishishda asosiy rol o'ynaydi. Salomatlik tumani boylik. Ushbu boyligimizni asrash maqsadida Beruniy tuman davlat sanitariya Epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan kun-tun shijoat bilan dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Beruniy tumanida jamoat ko'p yig'iladigan bozorlar, savdo maydonlarida, shu bilan birgalikda tumandagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari, jamoat transportlari har 4 soatda dezinfeksiya qilinmoqda. Beruniy tumani maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi 42 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. 16 martdan barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyati to'xtatildi. Buyruqqa asosan maktabgacha ta'lim tashkilotining hamshirasi kunlik patronaj xizmati bilan birgalikda uylariga borib tarbiyachilarning haroratini o'lchab, sog'liqlaridan xabar olib, maktabgacha ta'lim bo'limida tashkil etilgan shtabga kunlik ma'lumot yetkazib berilmoqda. Muhtaram prezidentimizning so'nggi video selektorida xalqni vahimaga solmaslikka chaqirdi. Bizni 1000 yil oldin Ibn Sino bobomiz aytgandek, vahimaning o'zi yarim kasallik deyilgan. Shuning uchun men ham o'zim nomimdan xalqni vahimaga tushmaslikka chaqiraman. Beruniy tumani sanitariya epidemiologiya va osoyishtalik markazi xodimlari deyarli kun davomida dezinfeksiya ishlarini olib borishmoqda. Beruniy tumani Limpopo davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham tozalash dezinfeksiya ishlari olib borilyapti. Maktabgacha ta'limga ham, maktab bolalariga ham shu eng xavfsiz hudud odamning o'zining uyi bo'lganligi sababli ruxsat berilgan. Shu tozalikka rioya qilishlarini, uyda ko'p kitob o'qishlarini so'rab qolamiz ota-onalardan. Ko'proq isiriq tutatib turishlarini, quyoshli kunda quyoshda ko'p bo'lishlarini so'raymiz. Beruniy tumani sanitariya epidemiologiya va osoyishtalik markazi bosh vrachi Husnidbek Eshimbetov fuqarolarga murojaat qilgan holda ortiqcha vahima noo'rinligi va har bir jamoat transporti shartnomaga muvofiq dezinfeksiya qilinayotganligini aytib o'tdi. Dunyodagi 160 dan ortiq mamlakatlarda qayd etilgan koronavirus pandemiyasi O'zbekistonda tarqalishi oqibatida aholi o'rtasida vahima uyg'otmaslik, sarosimaga tush solmaslik bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirib borilmoqda. Beruniy tumanidagi 7-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Bu ishlar nafaqat bizda, barcha korxona tashkilotlarida olib borilmoqda. Infeksiyani tarqalishining oldini olishni bosh maqsad qilib olgan markaz xodimlari barcha jamoat joylarida dezinfeksiya ishlarini reja asosida olib bormoqdalar. Har qanday vaziyatda ham asossiz vahima va tushunmovchiliklarga o'rin qolmasligi zarurdir. Ehtiyot choralari va fuqarolarimizning salomatligini asrashga qaratilgandir. Shu kunning o'zida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Beruniy tuman bo'limi hamda Davlat soliq inspeksiyasi boshchiligida tuman tibbiyot birlashmasida davolanayotgan yurtdoshlarimizga Abror xususiy dorixonasi hamda Jasur Beruniy xususiy dorixonasi va Timurbek Begzotbek dorixonalari hamkorligida bir martalik tibbiy niqob va antiseptik vositalar tarqatildi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, O'zbekistonda tibbiy buyumlar, aynan tibbiyot va gigiyenik yuz niqoblarini ishlab chiqaruvchi 20 ta korxona mavjud. Shuningdek, respirator niqob ishlab chiqaruvchi korxonalar ham bor bo'lib, ularning barchasida ishlab chiqarish quvvati kuchaytirilgan va ular uzluksiz tartibda ishlab turibdi. Bundan tashqari, ishlab chiqarishga qo'shimcha ravishda O'zbekistonda tekstil korxonalari ham dokadan qatlamli gigiyenik niqoblarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Sog'lom turmush va oddiy qoidalarga rioya qilsak, bu kasallikni birgalikda va birdamlikda albatta yengib o'tamiz.
Joriy yil 14 mart kuni Beruniy tumanining Qiyot mahallasi hamda Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 72 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ko'klam taomi sumalak tayyorlandi. Batafsil navbatdagi lahamizda. Yilning har bir fasllaridagi o'zgarishlarni kuzatish o'ziga xos zavqli, lekin Navro'zning tashrifi tamoman o'zgacha. Yillar, zamonlar aylanaveradi, avlodlar yangi, dunyo qarashlar yangi bo'laveradi. Beruniy tumanining barcha qishloq va mahallalarida Navro'z umumxalq bayrami arafasida bir-biridan fazli tadbirlar o'tkazildi. Xususan tumandagi Qiyot mahallasida 14 mart kuni o'tkazilgan sumalakli Navro'zimdan aylanay deb nomlangan bayram tadbiri ham ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tdi. Qiyot mahalla fuqarolar yig'inda bo'lib o'tgan bayramona tadbirda bahorni, go'zallik va nafozatni, baxtiyor yoshlikni, obod va farovon hayotni madh etuvchi she'rlar, kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Bir-biridan go'zal bahoriy raqslar barchaga xushnudlik bag'ishladi. Sumalak butun bir mahalla ahli tomonidan tayyorlanganligi esa mahalla ahlining qo'ni-qo'shnilarining qanchalik aql-inoqligidan dalolat beradi. Ushbu jarayon mahallaning yoshu qarilariga bayramona kayfiyat baxsh etganini mahalla ahlining yuzdagi quvonchdan ham bilsak bo'ladi albatta. Navro'z bayrami munosabati bilan fuqarolarimiz hammasi og'zbirchilikda, hamjihatlikda Navro'z bayrami uchun sumalaklar bayramini tashkil etyapmiz. Bizlarning mahallamizda 10dan ziyod millat fuqarolari yashaydi. Hammamiz og'iz birlikda ishlayotimiz hozir. Hamma yerda hozir tadbirlar bo'lib turibdi. Sumalak saylini boshlab berdik. Sumalak tayyorlash jarayoniga kelgan har bir odam yaxshi niyat bilan qozon kavlaydi. Yoshlar ongiga milliy an'analarimizga e'tibor va hurmat tuyg'usini singdirishda, xalqimiz orasida mehr-oqibat, qo'shnilar o'rtasida ahillik va birdamlik hislatlarini mustahkamlashda ushbu jarayonning o'rni katta albatta. Sumalak tayyorlash jarayonida mahalla ahli inoqligi namoyon bo'ladi. Bu orqali insonlar o'rtasida o'zaro mehr, do'stlik, birodarlik kabi chin insoniy fazilatlar yanada sayqallanib boradi. Mahalla ahli tomonidan tayyorlangan bugungi sumalak ham qizg'in kuy-qo'shiqlar yoshlarning milliy o'yinlariga ulanib ketdi. Intershum sumalakdan. Navro'z yashnash yasharish bayrami tabiatning uyg'onishi bilan bog'liq yangi kunning boshlanishidir. Shuning uchun ham ushbu Navro'z bayrami yurtimizda har yili keng tarzda nishonlanib kelinmoqda. Bu yil ham ushbu umumxalq bayrami munosabati bilan joylarda bayram tadbirlari o'tkazildi. Ana shunday tadbirlardan biri Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 72 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 14 mart kuni keng tarzda nishonlandi. Tadbirni maktab direktori ochib berish barobarida barcha yurtdoshlarimizni Navro'z bayrami munosabati bilan ham samimiy muborakbod etdi. Ushbu o'tkazilgan tadbirda maktabning barcha o'quvchi yoshlari faol ishtirok qilishdi. Ona vatanni va milliylikni, bahor hamda Navro'z olamni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar sayilga kelgan mehmonlar kayfiyatiga bayramona kayfiyat baxsh etdi. Chilgan boy chechagim, bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimda sochilgan boy chechagim. Tadbirda Navro'z ayyomining eng tansiq taomi hisoblanmish sumalak tayyorlanib, sumalak tayyorlashda ishtirok etgan har bir pedagog tarbiyachi yaxshi niyat bilan qozon kavladi va tayyor bo'lgan sumalak barchaga tarqatildi. Bir so'z bilan aytganda, jannat makon yurtimizda bebaho an'ana va milliy qadriyatlarimiz, boy ma'naviy merosimiz o'z qadr-qimmatini topayotgani har birimizga cheksiz g'urur va iftixor bag'ishlaydi. O'quvchi yoshlar ishtirokida o'tkazilgan Assalom Navro'z chorasidagi bayram tadbirida ham ana shunday ezgu qadriyatlar yana bir bora o'z aksini topdi. Muxtasar qilib aytganda, milliy urf-odat va ezgu an'ana va qadriyatlarni o'zida mujassam etgan Navro'z olam xalqimizda ajdodlardan bizgacha yetib kelgan milliy meros sifatida keng nishonlanadi va yana ming asrlar davomida kelajak avlodlarga yetib boradi. Fahrim mening,
Mamlakatimiz aholisining 30% 14-dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlardir. Ularning ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi uchun zamonaviy sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Shu bilan birga, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishini tashkil etish dolzarb masala hisoblanadi. Yoshlar qanchalik ma'naviy barkamol bo'lsa, turli yot illatlarga qarshi immuniteti ham shunchalik kuchli bo'ladi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari ijtimoiy, ma'naviy, ma'rifiy sohalardagi ishlarni yangi tizim asosida yo'lga qo'yish bo'yicha 5 ta muhim tashabbusni ilgari surgan edi. Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 ta muhim tashabbus doirasida Urganch tumanidagi 7-chi son o'rta ta'lim maktabining mahoratli o'qituvchilaridan biri bo'lgan texnologiya fan o'qituvchisi Matmurat va Shirinoya opa tomonidan tashkil etilgan mohir qo'llar to'garagi muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. To'garak a'zolarining qo'l mehnatlari orqali yasalgan turli xildagi buyumlar alohida taqsimga loyiq. Bunday ko'rgazmalar barchada qiziqish uyg'otishi shubhasiz albatta. Fidoi o'qituvchilardan biri sifatida tan olingan Matmurat va Shirinoya opa maktabimizda 35 yildan buyon mehnati va bilimga tirishqoqligi bilan o'quvchilarni bilimli, savodxon, ma'naviy barkamol bo'lib yetishishida katta yordam bermoqda. Bu ham o'z o'rnida yosh avlodni milliy qadriyat va urf-odatlarga xizmat ruhida kamol topishiga zamin yaratadi. Darhaqiqat, to'garakda o'quvchi yoshlar tomonidan vatanni va yoshlikni madh etuvchi bir-biridan ajoyib she'rlar va milliy kuy-qo'shiqlarimizga raqslar, shuningdek jonli ijrodagi kuylar barchada unutilmas taassurot qoldirgani shubhasiz albatta. Chunki yoshlarimizning bunday iqtidorlari va qobiliyatlarini namoyon qilishlari ularning kelajakka dadil qadamlari bilan kirib, ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlari, eng asosiysi esa milliy qadriyat va an'analarimiz tasarrufida o'sib ulg'ayotganliklaridan dalolatdir. 5 ta tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarda faol ishtirok qilib kelayotgan o'quvchi yoshlar rag'batlantirildi. Bu esa ularning doimo faol va tashabbuskor bo'lishlariga undaydi desak, mubolag'a bo'lmasa kerak. Davlatimiz rahbari yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yurtimiz yoshlari o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar mardligini oshirish maqsadida 5 ta muhim tashabbusni ilgari surgan edilar. Ushbu tashabbusni amaliyotga targ'ib qilish borasida yurtimizning barcha hududlarida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan Xiva shahar 8-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham 5 ta tashabbus, 5 ta imkoniyat shiorasida katta bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbir maktabning 1-chi toifali o'qituvchisi Rozi Muoymida tomonidan 10-chi sinflar o'rtasida o'tkazildi. Tadbirni maktabning direktori Davletova Iroda Polatovna ochib berdi. Bayram tadbirida ushbu maktabda 5 ta muhim tashabbus bo'yicha tashkil qilingan to'garak a'zolarining qo'l mehnatlari orqali yasalgan turli xildagi buyumlar alohida taqsimga loyiq. Bunday ko'rgazmalar barchada qiziqish uyg'otgani shubhasiz albatta. Darvoqa, turli ziddiyatlar kuchayib borayotgan bugungi dunyo manzaralarida yoshlarimizning ma'naviy immunitetini kuchaytirish, ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish har qachongidan ham dolzarbroq ekanini zamonning o'zi ko'rsatib turibdi. Bu kabi to'garaklar yoshlarni turli xil yot g'oyalarga qarshi kurashishida muhim ahamiyat kasb etadi, desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Ko'rgazmalar davomida esa maktabning iqtidorli va tashabbuskor yoshlar ishtirokida bayram tadbiri tashkil qilindi. Bu ham o'z o'rnida yosh avlodni milliy qadriyat va urf-odatlarimizga hurmat ruhida kamol topishiga zamin yaratadi. Darhaqiqat, bayram tadbirida o'quvchi yoshlar tomonidan vatanni va yoshlikni madh etuvchi bir-biridan ajoyib she'rlar va milliy kuy-qo'shiqlarimizga raqslar, shuningdek jonli ijrodagi kuylar barchada unutilmas taassurot qoldirgani shubhasiz albatta. Chunki yoshlarimizning bunday iqtidorlari va qobiliyatlarini namoyon qilishlari, ularning kelajakka dadil qadamlar bilan kirib, ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlari, eng asosiysi esa milliy qadriyat va an'analarimiz tasarrufida o'sib ulg'ayotganliklaridan dalolatdir. Tadbir so'ngida 5 ta tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarda faol ishtirok qilib kelayotgan va bugungi o'tkazilgan bayram tadbirida faol ishtirok qilgan o'quvchi yoshlar rag'batlantirildi. Bu esa ularning doimo faol va tashabbuskor bo'lishlarida undaydi desak, mubolag'a bo'lmasa kerak. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Navoiy ovul fuqarolar yig'inida Cinderella go'zallik saloni o'z ish faoliyatini boshladi.
Ayollar go'zalligi nafosat timsolidir. Har bir ayol qizlarning go'zal va latofatli bo'lib yurishlarida albatta go'zallik salonlarining alohida o'rni mavjud. Shu sababli Qoraqalpog'iston Respublikasi Buyurniy tumani Navoiy mahalla fuqarolar yig'inda yangi ayollar go'zallik saloni ish faoliyatini boshladi. Ushbu go'zallik salonining ochilish marosimida tuman hokimligi vakillari, tegishli tashkilot xodimlari ham ishtirok etdi. Tadbirkor Gulxumor Davletova tomonidan ochilgan ushbu go'zallik saloni endilikda bir-biridan go'zal ayol-qizlarimizga xizmat qiladi. Cinderella nomi bilan ochilgan ushbu go'zallik salonida sartaroshlik, soch turmaklash, yuz pardozi kabi xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Eng ahamiyatlisi shundaki, ushbu go'zallik maskani ochilishi munosabati bilan mahalladagi 4 ta ayol-qizlar doimiy ish o'rniga ega bo'lishdi. Endilikda ular o'zlarining shaxsiy daromadiga ega bo'lishadi. Shuningdek, tadbirkor Gulxumor Davletova kelgusida xizmat ko'rsatish turi hamda ishchilar sonini kengaytirishni rejalashtirgan. Men o'ylayman, ana shunday ish o'rinlari ochilaversa, xotin-qizlarni ish bilan ta'minlasak, juda maqsadga muvofiq bo'lar edi. Ayollarimiz yanada go'zal, latofatli bo'lib yurishlari uchun bu katta bir tuhfa bo'ldi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, yurtimizda ayol qizlarimiz uchun bunday go'zallik salonlari ochilishi ularning zamon bilan hamnafas yashashlari va eng asosiysi doimo go'zal va latofatli bo'lib yurishlari uchun xizmat qiladi. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'tkaziladigan fan oyliklari yoshlarning bilim olishga bo'lgan qiziqishini yanada oshirmoqda. Xabaringiz bor, mart oyi maktablarda tabiiy fanlar oyligi deb e'lon qilingan. Ushbu fan oyligi Buyurniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli deyarli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida yuqori saviyada tashkil qilindi. Fan oyligi ta'lim muassasalaridagi o'quv tarbiya jarayonining zamonaviy talablar darajasida bo'lishini ta'minlash, fan o'qituvchilarining pedagogik mahoratini oshirish, ularning ijodiy izlanishlar va mehnatlarini ro'yobga chiqarish omilidir. Shuni aytish lozimki, fan mutaxassislarining o'rtasida fanlarning o'ziga xos xususiyatlari, murakkabligi, o'zlashtirishlik darajasi, hayotdagi o'rni haqida turli xil fikr-mulohazalar bahs-munozaraga aylangan o'rinlar mavjud. Tashkil etiladigan fan oyliklari esa bu yo'nalishga oydinlik kiritish bilan birga sohadagi mavjud o'ziga xoslikni, yangilikni namoyon etadi. Buyurniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 67 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida mart oyi tabiiy fanlar oyligi munosabati bilan turli xil tadbirlar va ochiq darslar tashkil qilindi. Zoologiya fanidan qushlarning ko'payishi va rivojlanishi mavzusida o'tkazilgan ochiq darsda o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga mavzu keng yoritilib berildi va mavzuga doir tajribalar ishlandi. Dars davomida o'quvchilar o'zlarining faolligini yana bir bora ko'rsata olishdi. Shuningdek, mazkur ochiq darsda o'qituvchi o'quv taxtasidan yaxshi foydalanishi bilan bir qatorda o'quvchilarni darsga yanada qiziqtirish maqsadda ham uslubiy qo'llamalardan keng foydalandi. Fanlarni o'qitishda sifat samaradorlikni oshirish maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablarida fan oyligini tashkil etish maqsadga muvofiqligini mazkur ochiq darslarda amin bo'lish mumkin. Bir so'z bilan aytganda, fan oyligi davomida maktablarning pedagogik jamoasi faolligi, mahoratli kadrlar bilan ta'minlanganligi, tabiiy fanlar xonasining zarur ko'rgazmali didaktik materiallar bilan jihozlanishi, ota-onalar bilan maktabning hamkorligini jonlantirish, ularni fandagi yangiliklar, ta'lim tizimidagi o'zgarishlar, o'quvchilarning o'zlashtirish va bilim samaradorligini ko'rsatkichlari bilan tanishtirish kabilarga qaratilgan qator ishlar amalga oshiriladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz hozircha ana shulardan iborat edi. Dasturlarimiz guzarishda davom eting. O'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling.